Kızlar, ne yapıyorsunuz? Siz bizge karlı klasız ama ki... Bilin ne ki geliyor, kim söyleyeyim mi? Bilgen iyi dakika! Kıraman! Otey, topken planı içkiliğe sarfliydi. Urmayı kol günasısın sen, urmayı kol günasısın sen. Begona men sizga qochib ketayotganim yo'q aka, beraman shu pulingizni. Haligi o'g'lingiz bilan gaplashing, shoshmang, shoshmang degani degan. Sabr qil. Oilaviy baxtni siriya mana shu sabrda bo'lam. Onasi yaxshimisan? Men yaxshiman dadasi, o'tiraman. Qizlarimiz vahima qilishdi shekilli. Onasi uyimiz sotilishi bilan seni xorijga borib davolatib kelaman. Yo, dadasi, unaqa qilmang. Qiynalib qolasiz. Yo. Menga seni sog'liging kerak, onasi. Dadasi. Yo'q, turaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir. Labi aka. Menga qara. Esimda aka. Qanaqa bo'lasan sen o'zi? Labs degan narsa bormi senda o'zi? Hozir aka. Hozir. Nochorlik qursam. Erimni qaddi bukilib qoldi. Yotib qolmaganimda hozir bunday malomatga qolmasdim. Ey Allohim, jonimni olsang olaq. Bo'ldi tayinda aka, yeb ketmayapman-ku, beraman shu pulingizni. Yaxshi ham 10 million bermabsiz, 1 million ekan. Beraman aka. Ya pulimni qachon qaytarasan? Kelinizning mazasi yo'q aka, saraton, tushunasizmi? Odammisiz o'zi, siz ham bolachaqangiz bor-ku aka. Qochib ketayotganim yo'q-ku, beraman aka. Nima menga baqiryapsan? Boring. Kim nima dardi? Masalan, to'xtayapti, to'xtamaydi masalan. Hozir, onasi hozir. Ogaxon, taksi kerakmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Taksi kerakmi? Ha? Kelinglar, o'tiringlar, borib qo'yaman. Taksimi? Ha? Bo'shmisiz? Bo'shman, keling. Yunusobodga. Mayli. Voy. Keling. Voy, baraka toping. Bismillah. Nima bo'ldi yana? Nima? Nega qaynonaga kirni yuvishing kerak ekan? Sen ularga cho'rimisan? Qo'li singanmi, o'zi yusin. Kecha qaynisingillarim kelishgandi. Idishlar tog' bo'lib uyilib ketdi. Shunga erim bilan yana urushib ketdik. Nima dedi? Men bu idishlarga singillaringiz ovqatlanishdi. O'zlari yuvishsin degandi. Janjal qilib urib qoldilar-da. Urmay qo'lginasizsin sen, urmay qo'lginasizsin sen. Yaxshi qilsan, o'zi yeganni o'zi tozalasin deb. Kelgandan keyin yeb ichib, toqoshini yub kelsa o'lib qoladimi, ho'kizlar? Axira, militsiya chaqirmadingmi? Telefonimni olib qo'ydilar. Voy toba, kallasi ishlaganini qara. Bugun ertalab qaytarib berdilar. Axira, men borgacha jim tur. Gap qaytarib o'tirma, yana urib o'tirmasin. Men do'konga kirib mayda chuyda oling. Bo'pti. Hop. Onasi shu Odiljonni uylantirsak, to'y qilsak, mabodo ko'z ostinga olib qo'ygan chiroyli yaxshi qizlar yo'qmi? O'g'lingiz biram qaysarki, o'zingizga o'xshaydi. Hech ishdan ortmaydi, dadasi. Ish o'z yo'liga, onasi. Tezroq boshini ikkita qilib to'y ko'rsak. O'zingni kelin olish niyating yo'qmi? Voy, menga qolsa shu bugunoq sovchilikka borgim bor. Haligi o'g'lingiz bilan gaplashing, shoshmang degani. Ha, bunda ham bir hikmat bor, onasi. Mayli, u bilan o'zim bir gaplashib ko'raman.
Alo. Ha, bolam yaxshimisan? Ha, dada, yaxshiman. Nega ketib qoldinglar? Haydovchi yubordim-ku. Hey, oğlum. Onang bilan bir padrushka qilib chiqaylik deb aylangani chiqdik. Haydovchini ovora qilmay qo'ya qol. Dada, bir ajoyibsiz. Mayli, mayli. Qaytayotganda aytinglar, odam yuboraman. Qiynalib taksida yurmanglar. Mayli, bolam. Xo'p, rahmat. Onasi, o'g'ling biram g'amxo'rki, iloyim ko'z tegmasin. Xudoga shukr. O'g'linglarni uylantirmoqchimisizlar, akaxon? Suhbatingizni eshitib qoldim. Ha, nasib, akajon, nasib. Ha, qizlarimizdan qutulganmiz. Ha. Ha, ularni munosib joylarga uzatdik. Ularni orqasidan hozir faqat rahmat eshityapmiz. Bizga ham sizlarni yo'linglarni bersin. Qizlaringiz bormi? Ha, hali yosh o'qishyapti. Yaxshi inim, yaxshi. O'qitib juda yaxshi qilyapsiz. Biz ham qizlarni o'qitib, undan keyin uzatganmiz. Endi ilmli onani bolasi ham bilimli bo'ladi-da, to'g'rimi onasi? To'ppa to'g'ri. To'g'ri aytasiz. Ilohim, ayolim bilan menga ham sizlarga o'xshab qo'sha qarab yurish nasib qilsin. Ha, inim. Tinchlikmi? Ayolim hozir betob. Sanatoriyaga chalingan. Xorijda davolatish kerak ekan. Lekin bunga meni imkonim yo'q. Ilohim, ayolimni umr uzoq bo'lsin. Bolalarimizga bosh bo'lsin. Har kuni Xudodan shifo so'rayman. Nima bo'ldi yana? Qovog'ingdan qor yog'ilib o'tirsa, butun dunyo tashvishi seri boshingdadek. Qani, xotining? Bolam bilan yana kasalxonaga tashlab keldingmi? Ha, oyam. Tashlab keldim. Ey, o'zi bu bolangchi tug'ilibdiki kasal. Ey, chaqaloqligidan beri kasal bu bola. Yo, tuzalsa, tuzalib ketmaydi. Qosi qolmaydi. Oyi, bu oddiy kasal emas-da. Oddiy kasal bo'lmasa nima ekan unda? Xotining buni kasalvand qilib tug'ibdimi? Oyi, bu yurak parogi kasalligi. Yuragida teshigi bor degani. Voy bu. Rosa bu bolaning orqasidan demak yugurar ekansan-da, topgani endi shunga ketadimi? Ha? Bu bola hozirdan kasal bo'lsa keyin nima bo'ladi? Keyin. Shu chaqaloqni ham kichkina bolani ham yuragini operatsiya qilar ekanmi? Hada oyi, qilar ekan. Operatsiya qilsa yaxshi bo'lib ketishiga umid bor ekan. Qanaqasiga bolam? Operatsiyani kattalar ko'tara olmaydi-ku bu yuragini operatsiyasini. Yosh chaqaloq ko'tararmi-da bolam? Kim kafolat berar ekan bunga? Yaxshi bo'lib ketadi, chopqilab ketadi deb. Xo'p, yaxshi bo'lib ketgan chog'ida ham. Keyin poylab yurasam orqasidan, ha? Yugurma, chopma, og'ir ko'tarma, sekin deb yurasanmi bir umr? Men senga to'g'risini aytsam, gapni indallosi. Bu bolang bo'ladigan tuzalib yurib ketadigan bola emas. Ha? Nima qilasan bu bolaning orqasidan pul ketkizib, pul sarflab? Oyi, axir u meni o'g'lim-ku, farzandim-ku oyi. Shundoq qarab tura olmayman axir. Men uni baribir operatsiya qildirishim kerak. Bu bolani operatsiya qildirib, bekorga pul ketkizganing bo'ladi. Chaqaloq bunaqa operatsiyani ko'tara olmaydi. Oyijon. Ha, bola. Oyijonim meni. Tinchlikmi? Bitta sizni quchoqlay. Tinchlikmi?
Tinchlik, oya, tinchlik. Odilni operatsiyasi tugadi. Sog'omon chiqdi operatsiyadan. Yaxshi o'tdi, oya. Ha, shunga shunchami? Shunga og'zing quloqingdami, a? Namcha xursand bo'lmasang. O'zi nimjon, kasalvan bir bola ham bo'lsa. Tug'ilgandan beri kasal, kasal, kasal bosh chiqmaydi. Hali bilmaysan-ku, operatsiyadan keyin nima bo'ladi, nima gap, nima hol? Bilmaysan o'sha narsani. Oyi, yana boshladingizmi? To'g'ri-da. Shu bolang haqiqatda ham tug'ilgandan beri bilibmanki, kasalxonada bosh chiqib, topganing shunga ketyapti o'zi bolam, a? Yana operatsiyani yaxshi chiqdi deysan. Hali xudo biladi. Nima gap, nima so'z? Oyijon, Odil meni ikkita qizdan keyin ko'rgan o'g'lim. Iltimos, u haqida unaqa demang. Undan ko'ra duo qiling, yaxshi bo'lib ketsin deng. Qancha pul ketadi hali yana bu bolangga? Bilmayman. To'g'rimi? Yo'q, noto'g'rimi? Ha, bu bolang operatsiyadan keyin yashab ketadimi, yo'qmi, buni xudo biladi. Shunga shuncha xursand bo'lyapsanmi, og'zing qulog'ingga yetib, sen bolani. Qachon qarasa shu gap, qachon qarasa shu bolasini orqasidan yurgani yurgan, topgani shunga chaplaydi. O'zi sizga gapirishdan hojat qolmabdi. Ha, to'g'ri-da. Ha, to'g'ri gap shunaqa, tukkaningga yoqmaydi deyishadi. Pul ketkizib kasal bo'lasiz. Har doim shu kasalxonada, kasalxonada. Voy voy voy. Ana aqiqamisan, aqiqa bo'ldi o'zi ham. To'g'arani qarab olam. Xolay hamma narsa solib berdi niyat qilib. Senga ham olib keldim. Niyat qilib yegan bolam. O'zi ham chiroyli bo'ldi-da. Hamma narsa boradi dasturxonda ustida bolam. Odamni jonidan boshqa hamma narsa boradi dasturxonda bolam. Chaqaloqni aytmaysanmi? Voy, biram shirin, biram shirin. Alpomishdek o'zi ham, ha? Shiringina do'mboqqina ekan bolam. Havasim keldi. Ha? Nima bo'ldi? Yana xursinib turibsan? Matom saro odamdek? Oyi, Odilni yana operatsiya qildirish kerak ekan. Yana? Ha. Bo'lmasa tuzalmas ekan. Mana, men senga aytganman. Hozir yana takror aytaman. Avval ham aytganman. Bu bolang odam bo'lmaydi, bo'lmaydi deb. Oyi, yaramga tushsayapman endi axir. Hop. Operatsiyaga rozi bo'ldik ham deylik. Bu operatsiya tekinga bo'lmasa kerak, a? Tekinga bo'lmaydi axir. Anchagina pul kerak ekan. Hop. Anchagina pul ketsa nima qilmoqchisan endi, a? Qayerdan pul topmoqchisan? Uyni sotmoqchiman, oyi. Nima deding? Qaysi uyni sotasan? Mana shu yashab turgan uyimizni ol. Sen hali shu bo'lmaydigan, o'ladigan bolang uchun ota uyni sotmoqchimisan? Hech qachon. Bu uy sotilmaydi, hech qachon sotilmaydi. Oyi, nima qildingiz unda axir? U meni bolam-ku, shundoq qarab tura olmayman. Yordam berishim kerak-ku axir, oyi. Faqat sen o'ylaysan bolani, a? Ana xotinchang ham o'ylasin. Aytsin, ota-onalari, akalari bor-ku, kazo, kazo, gerdab yuradigan. Shular yordam bersin. Qo'llasin. Bo'ldi, qiling endi. Men u bolani otasiman axir. Hovlini sotmasam boshqa choram yo'q, oyi. Yo'q. Men hech qachon bunga yo'l qo'ymayman. Bu ota uying. Buni hech qachon sotmaysan, sottirmayman. Gap tamom, vassalom. Men bitta gapiraman. Operatsiyang uchun pulni boshqa joydan top. Tushundingmi? Meni ishim yo'q. Thank you.
kechirasiz uka. Mabodo siz yurak parogi bilan tug'ilgan Odiljonni otasi emasmisiz? Ha, menman. Nega siz haqingizda bosh shifokor hammasini aytdi? Ushlang. Bu sizga. Tushunmadim, bu nima? Bu pul bilan o'g'lingizni operatsiya qildiring. Bu siz... Meni qizim ham yuragi kasal edi. Ammo uni asrab qololmadim. Siz asrab qoling. Bu pullarni operatsiyaga deb topgan edim. Siz ishlating. Men buni ishlatolmayman endi. Chin dildan. Yo'q demang. Chin dildan uka. Akijon. Sizga rahmat ku, lekin sizning ahvolingizni juda yaxshi tushunib turibman. Men qizimni operatsiya qildiraman deb pul izlab topgan paytim qizim bilan endi boqiy dunyoda ko'rishadigan bo'ldik. Pul topib kelgunimcha kutib turolmadi bolam sho'rlik. Bizni tashlab ketdi. Endi bu pullarni ishlatolmayman. Siz ishlating. Roziman. Operatsiya qildiring o'g'lingiz. Akijon, bo'ldi. O'zingizni bosing. Sabrli bo'ling. Bu yog'iga qolgan farzandlaringizni baxtiga sog'omon bo'ling. Rahmat. Shuni ishlating. Ilohim tuzalib ketsin o'g'lingiz. Roziman. Rahmat sizga. Xo'p. Rahmat katta. Bolaginam, olang o'rgilsin. Bolaginam, yaxshimisan? Tinchmisan? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum dadajon. Yaxshimisan? Rahmat. Ona o'rgilsin bolam. Qatti bo'ylaringni o'rgilay, qosh ko'zlaringni o'rgilay bolajon. Oy jonim, rahmat bolam. Rahmat. Yaxshi ketdi. Rahmat. Bura safarlari yaxshi o'tdimi? Juda yaxshi o'tdi. Umringdan baraka top bolam. Yaxshi ham sen bor ekansan, bolajonim. Oyi. O'shanda bolang odam bo'lmaydi. O'lib ketadi, chalajon buning degandik. Endi bo'lsa o'zingiz duo qilyapsiz. Qo'y endi bolam. O'sha gaplarni eslatmagin. O'ylamasdan gapirib qo'yganman-da. Endi kechiringlar endi. Mana yaxshilik bo'ldi-ku. Hammasi yaxshilik bilan tugayapti-ku, bolam. Katta rahmat senga. Umringdan baraka top. Qani yuringlar endi? Ha, yur, ketdik hojon. Bo'ldi, yuring menga, o'zim olaman. Yuringlar. Dadajon bo'ldi. Bu joy qo'ying, o'zim olaman. Xo'p, mana oldi-da, yura qo'y bolam. O'zing o'rgilasan. Keldik. Baraka toping ukajon, baraka toping. Rahmat ukajon, baraka toping. Sog' bo'ling. Mana buni olib qo'y. Yo'q, pul shart emas. Mani ayolimni duo qilib qo'ying, shuniz yetadi. Albatta ukajon, duo qilamiz, lekin bu chin ko'ngildan. Oling, ola qoling. Shunaqa. Rahmat. Ha, aytgancha. Telefon raqamingizni bizga bera olmaysizmi? Mabodo taksi kerak bo'lsa, biz sizni chaqiramiz. Mashinani yaxshi haydar ekansiz. Xo'p, mayli. Bering o'zingiz. Mana. Baraka toping, sog' bo'ling. Mana, Sobirjon deb yozib qo'ydim. Xo'p, rahmat. A duo qilaylik. Duo qiling. Iloho amin. Kelinni dardiga Alloh shifo bersin. Tuzalib ketsin. Alloh amin. Rahmat, mayli. Salomat bo'ling. Rahmat sizga. Sizga ham rahmat, ukajon. Sog' bo'ling.
Yaxshi odam ekan. Mayli, xo'p, rahmat. Assalomu alaykum opa. Yashas. Opa. Men sizni tanidim. Ilgari ham boshlamga chiqqan edingiz. Xarosda. Qizingiz yaxshimi? Kuyovingiz yaxshi yurishibdimi? Tinchib ketishdimi? Yo'q de. Nima bo'ldi? Kuyovim qizimni haydab yubordi. Ikkita bolasi bilan ajrashmoqchi. Nega? Hammasiga o'zim aybdorman. Hamma narsaga aralashdim, qizimning hayotiga aralashdim. Gap o'rgatdim. Undoqiga dedim. O'zi aslida qizning onalari qizning hayotiga aralash kerak emas ekan. Endi qizim bolalar bilan yolg'iz qoldi. Pushaymonman. Endi pushaymon qilganim bilan orqaga qaytarib bo'lmaydi. Hayotim buzilib ketishiga. Aslida o'g'lim, biz seni safardan kelishingni kutib o'tirgandik. Endi bunaqa narsalarni sen yaxshi tushunasan-ku. Nada. Rostdan u inson yordam berish kerak ekan. Yana ham ular sabriga qoyil qolish kerak. Ha, o'g'lim. Nimasini aytasan? Bu bir og'ir sinov. Bilasanmi? Yaxshilik zanjiri hech qachon uzilmasligi kerak. O'shanda meni ham boshimga og'ir bir kun kelganda bir inson menga yordam bergandi. Men ham o'sha paytda mana shu erkakka o'xshab bir nochor vaziyatda qolib ketgandim. Va o'shanda bir niyat qilgandim. Qachondir imkonim bo'lganda men ham kimgadir yaxshilik qilaman deb. Menimcha o'sha fursat yetib keldi. Endi yaxshilik qilish navbati bizga keldi, o'g'lim. O'g'lim, o'sha odamga yordam qilsang, biz seni duo qilamiz. Jon bolam. Bekorga u odamni Alloh bizni oldimizga chiqarmagandir, ha, dadasi? To'g'ri, to'g'ri aytasan. Xo'p bo'ladi, oyijon. Jonim bilan yordam beraman. Bilasiz-ku, savob ish qilishdan hech qachon qochmaganman. Baraka. Umringdan baraka to. Bergan tarbiyalarimni oqlading bola. Umringdan baraka. Umringiz omad.
onası. Şunca hareket kısam hem senge yordam kılalmayayım ben. Beni geçir. Fakat bizni taşlap gitmekin. Yine az gün etçi de yine. Uyunu satsam albatta gidemiz. Bey. Allah assalamu aleyküm Sabır aka. Ve aleyküm assalam. Siz beni tanımıyorsunuz aka. Ben Odiljon bo'laman. La Bey, tinchlik mi? Ha, tinchlik. Sizde gapim bor edi aka. Odiljon, boshqa payt gapirsak maylimi? Hozir men kasalxonada edim. Xotinim yonda. Tashqariga chiqing aka, iltimos. Men ham kasalxonadaman hozir. Nima gapingiz bor edi? Nima masalada? Zarur gapda aka. Azgina vaqtingizni ajrating. Xo'p, hozir chiqaman. Kim ekan u yigit? Menda nima gapi bor ekan? Bekorga kelmagandir. Biror yumushi bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizmi deysiz telefonda gaplashgan? Ha, ha, menman. Sabir aka, salomatmisiz? Rahmat. Aka, mana bu pul sizga. Bu pulni olingda, kenayimni chet elga olib borib davolating, xo'p aka? Siz xotinim kasalligini qayerdan bildingiz? Men G'ulom akaning o'g'li bo'laman. Dadangiz bekorga telefonimni so'ramagan ekanlar. Ha. Aka, kenayimni chet elga olib boring. O'zim yordamlashaman, klinikalar topishda qarashaman. O'zim chet elda o'qiganman. Bu masalani yaxshi tushunaman. Rahmat sizga. Yaxshi bo'lardi. To'g'risi men bu narsalarni yaxshi tushunmayman. Bo'l aka, xavotir olmang. Hammasini hal qilamiz. Uzoq bilan 2-3 kunda chet elda bo'lasizlar, nasib bo'lsa. Shu pulni oling. Oling aka, bexijolat. Ha. Qaytganingizdan keyin menga albatta xabar berib qo'ying. Menga sizga o'xshagan halol haydovchilar kerak. Xudo xolisi. Rahmat sizga. Unda xayrlashmayman aka, sal turib qo'ng'iroq qilaman sizga. Rahmat. Bolachaqingizni rohatini ko'ray. Aka, rahmat. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Omon bo'ling. Maqtaxatga bormayman, eshitdingmi? Mani tinch qo'y, iltimos. Tinchlikmi? O'zingdan Ispaniya savobsanmi? Nimadir bo'ldimi deyman-a? Nimadir bo'lsa o'ylasang o'ylaver. Men tikuvchi bo'lmoqchiman. Endi halol pul topaman, eshitdingmi? Tikuvchi? Tikuvchi bo'laman deysanmi? Sen o'zingdamsan o'zi? Nimadir bo'ldimi deyman-a? Men senga yetdim shekilli. Endi halol yashayman, halol pul topmoqchiman. Bu yo'llar menga yoqmayapti, eshityapsanmi? Menga qara. Tikuvchidan ko'pi bor ekanmi? Hali yana ozgina o'sha ish qilsang, keyin o'zing yonimga yalinib kelasan. Tushundingmi? Bekorlarni aytibsan. Endi men bu yo'lga qaytib kirmayman, eshitdingmi? Ebor yo'qolgin, ketsang ketur. Yaxshilikni bilmagan ahmoq. Xo'jon, telefon qilamidingiz? Hozir yetib boraman. Ha. Qizim. Seninga ko'z xuloq bo'lib turgan. Xo'p bo'ladi ocham. Qizlarim. Ehtiyot bo'linglar, xo'p. Kechqurun ko'chaga chiqmanglar. Agar bir narsaga muhtojlik sezilsa, shkaf tortmasa pul qoldirganman.
bir-birlarini ehtiyot qilinglar, xo'p? Qorninglar och yurmasin. Xo'p. Bo'pti. Bo'pti. Mayli, dadajon. Xo'p. Mayli, oyijon. Xo'p. Tuzalib keting. Bo'pti, salom. Mayli, oyijon. Yaxshi yetvoring. Yaxshi boringlar. Yaxshi boringlar. Qani onajonsi? O'zim ekan olmadan bitta tatib ko'ringchi. Qizilini archdingiz, ana ko'kidan ham archi. Yo'q, buni yeb ko'ringchi. Bo'ldi, biroq so'zingiz bunisini ham ochib beraman hozir. Noz ne'matlarimiz juda mazalida. Jonim, rosa hosil qildi, lekin o'zi ham. Bozorlar ham to'kin sochindir. Dada? Oyi, bu Assalomu alaykum. Kim bo'lasiz? Va alaykum assalom. Yaxshi keldingiz, otam. Rahmat. Yaxshi o'tirsizlarmi? O'tir. Yaxshi keldingiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Qani ilohim, tinchlik, omonlik, xotirjam bo'lsin. Alloh. Mash qolmadan o'kin, qolmadan o'kin. Bari-bari turibsiz. Hammasini sizlar aytgandek qildim. Xalish. Voy. Barakalla. Juda yaxshi bo'pti. Shuni siz samolyotga biletlarni olib berdim. Yo'qdan kutib oladigan odamlarni, joylashtiradigan odamlarni hammasini gaplashib qo'ydim. Hali o'zim ham xabar olib turaman ularni. Voy, biletlarni olib berdim desam, o'zing ham bilib olib berdingmi, bolam? Yaxshi ish qilibsan. Umringdan baraka top, bolam. Barakalla, o'g'lim. Doimo omading bersin. Rahmat. Endi bilasanmi? Bundan buyog'iga imkoning boricha, qo'lingdan kelgancha odamlarga yaxshilik qilgin. Tushundingmi, bolam? Xo'p, bo'ladi, dada. Sizlar duo qilsanglar bo'ldi. Albatta, albatta. Biz hamisha duodamiz, o'g'lim. Hamisha duodamiz. Rahmat. Boringlarga shukr. Olma yaxshi ekanmi? Ha, ol, ol. Rosa bozor qilib kelibdilar deyman, shaftolilarni qara. Keldim qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim? Sotib ismoyjon. Rahmat. Charchamadingizmi? Rahmat. Bo'lsin. Rahmat. Ajon. Bu sizga. Nima bu? Ko'ring. Voy. Voy bolam. Yoqdimi ajon? Uncha chiroyli. O'zim tikdim oyijon, birinchi ishim. Yo'q. Qo'yqilichon. Qani ilohim. Ilohim katta chevar bo'lgan. Martabang ulug' bo'lsin. Qilgan ishing barakali bo'lsin. Amin. Ilohim, aytganingiz kelsin oyijon, yig'lamang. Rahmat bo'lajon. Ustozimcha oyijon, qo'lingiz ancha kelishib qoldi. Hali yaxshi chevar bo'lib ketasiz deb aytdilar. Ilohim, yetganing kelsin bola. Xudo xohlasa, pul topsam, shu uylarimizni o'zim ta'mirlataman. Xudo xohlasa. Qizim, yengillik bor. Qanaqa oyijon? Dadangga insof berdi. Rostami oyijon? Rostam. Sani shunchalik harakat qilib yurganingni ko'rib, qiynalganingni ko'rib, qo'shnilar dadingni o'rtaga olib, rosa gapirishibdi. Uning ustiga mahalla raisi ham oldiga chaqirib, rosa urishibdi. O'shandan keyin dading boshqa ichmayman debdilar. Yo'q, ey oyijon. Ishqilib, gaplari tursinlar deng. Ilohim, aytganingizni qilchunim. Jonim bolam,
Hali yaxshi kunlaringizga kelyapsiz bo'ladi. Aytgan kez. O'zingizga yoqdimi? Juda yoqdi. Rosa zo'r chiqibdi, chokki ham chiroyli mana. Harakat topdi. Oyi. Oy. Assalomu alaykum, oyijon. Alaykum assalom. Tuzalib ketdingiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Sog'inib ketdingizlarmi? Assalomu alaykum dedajon. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom, bola. Oyijonim, tuzalibdilar-ku? Oyinglarni Xudo xolasa endi kasal bo'lmaydigan qilib bir umrga tuzatib keldim. Juda ham zo'r bo'pti. Qani, ketdik uyiga? Ketdik. Yuringlar. Qani, o'zingizlar yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi. Sog'ingandirsizlar? Sizga o'xshab. Sizni sog'indinglarmi? Rahmat uka. Rahmat, umringizdan baraka toping. Qo'ysiz-chi aka. Muhimi kelay sog'ayib ketdilar-ku. Ha? Bo'ldi. Men shunga xursandman. Lekin hech kim qilmagan yaxshilikni qildingiz. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Arzimaydi. Akajon, ana endi taklifimizni. Hali ham o'z kuchida. Dadamga sizning mashina haydashingiz yoqib qolgan ekan. Maqtaganlari maqtagan siz. Rahmat. Xudo xolasa. Jigarlarimdan ko'rmagan yaxshilikni sizdan ko'rdim. Bo'ldi akajon. Men ham siz bilan tanishib juda ham xursand bo'ldim avvalo. Keyin sizdagi halol insonlar har doim kerak. Rahmat. Nasib bo'lsa, bundan buyog'iga qiyomatli aka-uka bo'lamiz. Singillarimni ham birga uzatamiz aka. Rahmat sizga. Senim taksi kerak bo'ladimi? Yo'q. Voy. Amaki? Yaxshimisiz? Rahmat, meni tanidingizmi? Ha, tanidim. Qo'yliqqa borib qo'ygandim-ku. Ha. Tuzmisiz? Rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Nima qilyapsiz kech bo'lganda? Ha, amaki, meni tabriklang. Nima bilan? Tikuvchilik kursini bitirdim, ateliyega ishga kirdim. Qanday yaxshi. Tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Hozir buyurtmalar olib, qo'yninglar tikyapman. Qanday yaxshi. Chevarman deng. Shunaqa. Xursandman. Xursandman. Zo'r ish bo'pti, singlim. Amaki, aytgancha, menga uy manzilingizni bering. Nega? Tinchlikmi? Uyingizga borib, kinoyimga, qizlarga kiyim tikib bermoqchiman. Rahmat. Qizim, shart emas. O'zim ularni siz ishlaydigan ateliyaga olib boraman. Unda yaxshi. Men bu ko'chadagi Munavvar ateliyesida ishlayman. Aytsangiz ko'rsatib yuborishadi. Xo'p, xo'p. Albatta boramiz. Sizga ham rahmat, amaki. Mayli, ko'rishguncha. Keningizga salom eting, xo'p? Kech bo'lib qoldi, men ham boray uyga. Bora qoling. Yaxshi ishlang, charchamang. Xursandman. Rahmat. O'zingni ehtiyot qilgin qizim, eson-omon borib kel. Qizing urushga ketayotgan yo'q, onasi, vahima qilmagin. Yaxshi borib kel qizim. O'zingni ehtiyot qil, omon bo'lgin. Xo'p bo'ladi, dadajon. Qol. Tez-tez qo'ng'iroq qilib turgan. Ha, borgandan keyin telefon qilgan, xo'pmi? Biz xavotir olib o'tirmaymiz. Xo'p bo'ladi, dadajon. Xo'p. Mayli, asal. Aytganingizdek. Yaxshi bo'ldi. Borishing bilan xabar qilgin, xo'p? Xo'p, xo'p. Bo'pti. Dadasi. Bir pasta katta bo'lib ketganini qarang. Sinim, yukiz og'irga o'xshaydi. Keling, qarish o'g'lim. Bering. O'xshaganmi? Qarishga o'xshagan. Ha, yaxshi.